Assalomu alaykum do'stlar, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi rolikimiz Urganch shahrimizda aeroport yanında bir qavatli 230 kvadrat metr Tashkent планировка da hovli joyimiz sotib chiqdi. Aziz yurtdoshlar, girish eshiklari ham yaxshi demir eshiklardan qo'yib qo'ydilar. И mashinam kiradi, aziz yurtdoshlar, ko'rib turganlaringizdek. Lokatsiyasi aeroport yanında bo'ladi. Bilib ayak stajchilarni qilib qo'ydilar, tapchalarni qo'yib dam olish uchun zo'r etib qo'ydilar. Fasaddan ham travertinlarni urib, навес larimizdan, aziz yurtdoshlar, alifandan chiqarib qo'ydilar. Hammamiz aynalarimiz akvaplastik ramlardan, girish eshiklarimiz ham yarma demir eshiklardan bo'ladi. Ступенька larimiz bor qilib qo'ydilar, aziz yurtdoshlar. Bu yerda зеленый zonasına ega и летний hojatxonasi ham bor, aziz yurtdoshlar. Отдельный hojatxonalari hammasini chiroyli deb taxlab qo'ydilar. Ayrim jihozlari qoladi, ayrim jihozlari ketadi. Bizdan kelib ko'rib sotib olaverasizlar. Zo'r место da joylashgan, aziz yurtdoshlar. Bismillah deb bizlar kirganimizdan dalanimizdan размер i 3.30 7,5-8 metrlar bor. Стена larimiz, devorlarimiz hammalari super mo'yshoq bo'ylardan chiqarib, потолок dan натяжной qilingan и figuralarni berib, galaylardan qo'yib, yaxshi lyustralarimizni qo'yib qo'ydilar bizlar. Hamma 100% oyoq telarimiz taxta pol qilingan. Girish eshiklarimiz, ikki oynamiz, registrlarimiz bor. O'ng tarafda раковина larimiz, зеркало larimizdan qo'yib qo'ydilar. Chap tarafda zali, so'ng uch спальня si, oshxonasi, санузел i, so'ng bog'ini ham ega. Shu dalanda ko'rib turgan gilamlaringiz, televizorlaringiz qoladi. Qan narsalari kelib ko'rib kelishib olasizlar. Qan narsalari ketadi turibdi mulk egasi. Kelib ko'rib sotib olishlaringizni tavsiya qilamiz sizlar. Zo'r место da joylashgan. Beri zali. Zalimiz ham 3.20lar, 3 metrdan sal ziyod, bir 7 metrlar bor bu yerimiz ham, azizlar. Zo'r ochiq обой lardan qo'yib qo'ydilar. Bu yerda hamma narsasi ketadi. Oyoq telar taxta pol qilingan, потолок dan натяжной qilib, yaxshi lyustralarimizni ham qo'yib qo'ydilar, azizlar. Aynalarimiz akvaplastik ramlardan, и registrlarimiz ham bor. Konditsionerlarimiz ham ketadi, azizlar, bu yerda. Bu tarafda yana bir спальня miz bor. Eshiklarimiz yaxshi MDF eshiklardan bo'ladi. 3.34 metr размер da. Обой dan chiqib turibdi. Oynalarimiz fasadga qarab turibdi, registrlarimiz bor. Потолок dan натяжной qo'yib, lyustralarimizni ham qo'yib qo'ydilar. Oyoq tegi taxta pol, azizlar. Katta 230 kvadrat metr, aziz yurtdoshlar, narx ham chiroyli narxda, bog'chasi, maktabi, marshrut transportidan muammosi yo'q. Marshrut neramizda 3 marshrut o'tib turibdi aziz yurtdoshlar. Bu yerimiz ham shu 3.34 metr размер da. Bu yerimizdan ham bir gelin yerlarni xonasi ekan. Aynalarimiz bog' tarafga qarab turibdi, подоконник registrlari bor. Потолок натяжной qilingan, lyustralarimiz и обой dan chiqib turibdi. Chiroyli bir fayzli joyimiz, azizlar. Kechda chiqib, samolyotdan uchib chiqishini ko'rib o'tiradigan zo'r yerda joylashgan. Dokumentidan muammosi yo'q, lekin bu yerimiz 3 3 desak ham bo'ladi bu yerimizni. Aynalar dalana qaragan, обой dan chiqib turibdi, натяжной lar qilinib turibdi, azizlar. Oyoq telar ham men aytib o'tganimizdek taxta pol qilinib turibdi. Bu tarafda oshxonasi, azizlar. Oshxonamizda oyoq telar taxta pol qilinib, обой dan chiqib, кухня bilan установка larni chiroyli qilib qo'ydilar. Gaz plita вытяжка miz bor. Мойка lar ham bor, azizlar. Aziz yurtdoshlar, bu yerda стенный котёл imiz, двухконтурный котёл larimiz, stabilizator reduktorlari hamma narsasi tayyor. Oshxonamiz ham kelin binamiz uchun chiroyli qilib qo'yibdilar. Bu tarafda санузел, azizlar. Oyoq telarda стена larimiz kafeldan chiroyli qilib chiqarib qo'ydilar. Aristonimiz bor. Раковина, unitazlar ham hamma narsasini chiroyli qilib, раковина ni registrlar ham tashlab qo'ydilar, aziz yurtdoshlar. Bu tarafida bog'ina ega. Bog' ham yaxshi bilan katta qilingan, azizlar. Yozni kuni, qishni kuni bir shashlik pishirish uchun место lar, kesarish uchun место lar qoldirilgan. Aziz yurtdoshlar, Urganch shahrimizda bir qavatli Toshkent планировка da sotuvga chiqqan, под ключ remontdan chiqib turgan hovli joyimizni sizlar bilan ko'rib tanishib turibmiz. Kvadrat metri 200 kvadrat metr, 230 kvadrat metr, aziz yurtdoshlar. Narxini keladigan bo'lsak, narxi, aziz yurtdoshlar, 800 million so'm. Qiziqqan bo'lsa, ekranda nomerlarimizni qoldiramiz, bemalol telefon qilaverasiz, aziz yurtdoshlar. Sizlardan bir layk, подписка so'rab qolamiz. Niyat qilganlar niyatini etsin, olgan olaman deb insonlar olib turib, yaxshi kunlarni to'ylarni qilib o'tirish nasib bo'lsin degan holda xayrlashib qolamiz. Sog' bo'ling.